onabor dünyada yaşash boshqacha. Onaning ta'rifi yu mehri boshqacha. Kirsayamki hatto 90-100 yoshgacha onabor hayotda yaşash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab, tunu kun xudodan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab, onabor hayotda yaşash boshqacha. Odamda martaba obro bo'lsa ham, qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa ham, onabor hayotda yashash boshqacha. Onalar doimo hurmatda bo'lsin. Farzandi baxtini albatta ko'rsin. Yetimlik dardini azobi qursin. Onabor hayotda yashash boshqacha. Yetimlik dardini yetim biladi. Uning bu dunyosi bir kam bo'ladi. O'zidan o'tganini o'zi biladi. Onabor hayotda yashash boshqacha. Onangiz umriga umr tilayman. Bir umr tugalmas baxtni tilayman. Onasi yo'qlardan uzr so'rayman. Ona bor hayotda. Ona jonim bor hayotda. Yashash boshqacha. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan yana men Murod Muqim. Bugun yana bir xonadonga quvonchlashgani jamoamiz bilan kelib turibmiz. Bu yerga kelishimizga asosiy sababchi hozir kunda musofirlikda yurgan akamiz Yoqub akamiz, yangamiz Gulnoz opamiz nomidan kelganmiz. Yoqub akamizni onajonlarini chiroyli qilib, esda qolarli, yodda qolarli qilib tabriklaymiz deb kelganmiz. Endi esa chiroyli qilib tabriklab chiqamiz. Sekin yuramiz. Holalar tomonga. Yarim kunda og'irsan, bir zot dardimni bildi. Mushtiparim munisam, onam qo'ng'iroq. Shaxo. Shunga kiribsan deb, qayqovda yuribsan deb, sal oldi qolibsan deb, onam qo'ng'iroq. Yar dostin derdize fakat oram gamimge oram aman mısan oram kuzgura ne hala yar dostin derdize fakat oram gamimge oram aman mısan de oram kuzgura nece bir yüz görmedim nece yoklap girmedim Qo'ng'iroq ham qilmadim, onam qo'ng'iroq qildi. So'zlari yutalgan ovoz, darddan qilmas e'tiroz. Meni o'ylaydi xolos, onam qo'ng'iroq qildi. Uyalib ketdim o'zim, yoshlandi ikki ko'zim. Og'zimdan chiqmas so'zim, onam qo'ng'iroq qildi. Mehri ko'p men satanga Ham qoldim alamda, sovam bor deb bolanga, onam qo'ng'iroq qildi. So'ram malo xolimni, turmushimni, ko'rimni, qizim deydi yorimni, onam qo'ng'iroq qildi. Telefonni sindiray, didorga ulguray, men yoniga yuguray, onam qo'ng'iroq qildi. Assalomu alaykum, yana bir bor yaxshimisizlar, salomatmisizlar. Allohga shukrona bo'lsinki, onajon, bugun sizni xonadoningizga YouTube'dagi Elmurod Muqiyev kanali kutilmagan sovg'a loyihasi bilan jamoamiz bilan mehmon bo'lib turibmiz. Bu yerga kelishimizga asosiy sababchi hozir kunda musofirlikda yurgan farzandingiz Yoqub akamiz, keliningiz Gulnoz opamiz nomidan kelganmiz. Bizni onajonimizni tabriklang. Onajonimga shuncha aytaman, Yoqub aka aytdilar. Onajon, sizni hajga yuboray, hajga yuboray deganlarimga, yaxshi niyatlarimga xos bir sovg'a yuboray onajonimga deganda, mana Ka'batulloh ko'rinishida onajon Islom dinida eng muqaddas kitob hisoblangan Qur'oni Karim kitobi, namozni o'rganaman kitob, yovsun piyola, zamzam suv, musvoqlar, undan tashqari hoji ro'mollar Joy namozlar olib keldim. Onajon yaxshi niyat bilan mahkam qilsin niyat qilasiz. Alloh nasib bugun sizga Ka'batullohni maketini olib kelgan bo'lsa, Alloh nasib kelasi safar o'zingiz Ka'batullohlarga ziyoratlarga borish nasib ro'za aylagan bo'lsin. Allohim sizga
Şunaqa Kabatullahlarga borish. Amin. Meni izzatganlarni Xudo izzat qilsin. Va Parvardigariga safarlari behatar bo'lsin. Bir jonlari minnat bo'lsin. Qo'sha bilan qo'sha qarasin. Zamonlarimiz tinch bo'lsin, bolalarimiz omon bo'lsin, sog'-salomat o'ynab kulib o'z yurtiga vataniga kelsin. Onajon, siz uchun bir chiroyli qo'shiq qilib kelganmiz. Bu qo'shiq siz uchun. Sizlarim sog'-salomat bo'linglar, bolam. Aytgan. Doim safarlaring doim behatar bo'lsin. Bir jonlaring minnat bo'lsin. Keng jonlaring sog' bo'lsin. Ey Parvardigariga yana yil yana o'ylarim sog' salomat o'ynab kunimiz zamonimiz kelsin. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri olamdur. Dünyalar kerakmas vaqtimga onam bo'lsa bas ko'zimning nuri onamdir menga oltin zar kerakmas menga dunyolar kerakmas vaqtimga onam bo'lsa bas ko'zimning nuri onamdir yangiramdan g'ichinmagan allalab tinim bilmagan hech kimlardan kam qilmagan Gözümning nuri onamdur Qalbimda tilagim bidor Ona jonim rahmat ming bor Yuzari nurli onam bor Gözümning nuri onamdur Menga oltin zar kerakmas Menga dunyolar kerakmas Baxtimga onam bo'lsa bas Gözümning nuri onamdur. Onajon endi nabiralar bilan chiroyli bitta o'yin qilib berasiz sho'x qo'shiqga ketdi. Sho'xiga. Mani boyligim, eng chiroyligim, mehribonim onajonim siz. Omadim baxtim, siz toji taxtim, jonajonim onajonim siz. Ay omadim baxtim. Siz tacı tahtım, cana canım, ana canım siz. Mane cennetim, molu devletim, kiregim siz, ana canım siz. Küçüsümde türgen, siz ne de burgen, yüreğim siz, ana canım siz. Küçüsümde türgen, siz ne de burgen, yüreğim siz, ana canım siz. Manda uyingiz, duvada qo'lingiz, farishtam siz ona jonim siz. Atirguloyim, baram muloyim, farishtam siz ona jonim siz. Ay atirguloyim, baram muloyim, farishtam siz ona jonim siz. Mehribonim ona jonim siz. Husni jamoli xayolim oldi Shirin visoli ko'zimda qoldi Borib asta asta Aytsammi sevgim yoki xasta xasta Qilarmi ko'nglim Voh bu kabutar Yoki pari Oy yuzi dilbar Muncha chiroyli Voh bu kabutar Yoki pari Oy yuzi dilbar Muncha chiroyli Bar qarasi telba qilar ahmani Ver karşı dil bağlar ahmanı Bu güzelini var mı kene sevgeni Ağzı sürün, ağzı sürün Şu kız ne? O zimbolay ver umurge sevgeni Bak bu kabutar mi yok ipar Ay yüzü dil var Muncu çenaylı Bak bu kabutar mi yok ipar Ay yüzü dil var Muncu çenaylı Ah, bu da aşkılım. Oy barib aman kelsin. Safarlari bexatar bo'lsin. Bir joni minglar bo'lsin. Keyin joni sog' bo'lsin. Zamonimiz tinch bo'lsin. Bolalarimiz aman bo'lsin. Sog' salomat shu sog'an umrlariga bizlari egalik qilsin, vataniga egalik qilsin. Bolalarining huzur halovatini ko'rib, men kirdim 80 ga, u kirsin 100 larga kirib, qo'sha bilan qo'sha qarib o'ynab kulib yursin doim.